Shu videoga 10 mingta like bo'lsa, keyingi videoni соска bilan boshlaymiz. Va nihoyat, odamlar nimani xohlasa, o'shani olib beraman. Ikkinchi qism. O'tgan safargi videomiz 10 mingta like kelsa, соска bilan videoni boshlayman degandim. Va nihoyat соска ni topdim. Endi odam topish kerak. Nechinchisiz? 2012. 2012? Как раз. Keyingi odamga nima olib beray? Mix olib beravering. Mix? Mixni oldik. Mix. Sizga. Sizdan oldingi odam sizga mix berishimni aytdi. Endi sizdan keyingi odamga nima olib beray? Gorilla bo'lsin. Oh, hamma shunaqa deydi ya. Mix sizga. Bilmayman. Mixdan bo'kabek deb o'zim. Magazin topdik. Boshqachasini olib ketamiz, a? Sizga sizdan oldingi odam gorilla olib berishimizni so'radi. Sizdan keyingi odamga nima olib beray? Naushnik. Naushnik? Naushnik sotib oldik. Ana endi beramiz. Bu sizga. Sizdan keyingi odamga xohlagan narsasini olib bering. Gul olib bering. Gul zo'r. Bu sizga. Sizdan keyingi odamga nima olib beray? Духи ngiz bor 10 million. Ana shu духи ngizni olib bering. Духи. Sizdan oldingi odam sizga духи olib berishimni so'radi. Sizdan keyingi odamga nima olib beray? Yaxshi olib bering. Oo! Mana shu video 30 mingta like yiqqandan keyin keyingi videoni горшок bilan boshlayman. Горшок ni kimgadir olib beraman. Bale, kattaga yebasam bo'ldi. Kommentariyaga do'stingizni belgilab yoki ushbu videoni o'sha do'stingizga jo'natib, unga nima olib berishim kerakligini yozib yuboring.